eng samimiy, ko'ngilochar dastur omonomon ko'rsatuvi davom etadi. Ishga o'qishga otlanayotganlarga esa oq yo'l tilaymiz. Biz mehmonxonadan joy egalladik, chunki navbatdagi mehmonlarimizni kutib olish uchun tayyormiz. Ularni, demak, taklif qilsak bo'ladi, to'g'rimi? Siz ularni yaxshi taniysiz. Ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarda o'z noodatiy kontentlari, videolari bilan minglab obunachilariga, kuzatuvchilariga ega bo'lgan insonlar, ya'ni Erali hamda Oltinboy Boyqobilovni taklif qilamiz. Marhamat! Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Voy, rahmat. Voy, alaykum. Hech kim shu paytgacha Erali Ziyodaxonga sovg'a bermagan. Assalomu alaykum. Rahmat. Qanaqasiz? Ko'rsatuvlar bilan omon-omon ko'rsatuvlar. Omon-omon. Omonmisiz? Omonmiz. Qani, o'tiringchi, qani. Voy, xush kelibsizlar. Xush ko'rdik. Rahmat, kattakon, xush kelibsiz. Va keyin muxlislarimizga qarang, Ziyodaxon. Mana shunaqa sizni do'stlaringiz ham bor ekan, bilganmidingiz o'zi? Yo'q, bilmagandim, mana endi tanishib olamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Rahmat. Ko'rganimizdan juda ham xursandmiz. Juda ham xursandmiz. Bormisiz? Qanaqasizlar endi? Yaxshi. Keling, avval yaqindan tanishib olaylik. Qaysi o'lkada tug'ilgansiz? O'zi Erali Oltinboyning akasimi yoki bo'lmasam teskarisimi? Qanaqa? Akukamiz. Men akasiman buni. Ha, siz akasisiz. Yaxshi. Qayerda tug'ilgansiz? Surxondaryoda tug'ilganmiz, hozir Toshkentda yashaymiz. Toshkentda yashaymiz. Qachondan beri Toshkentda yashayapsiz? Qani Erali? 2 yilcha bo'ldi. 2 yilcha bo'ldi. Xo'sh, o'zi bilamiz, ko'p kuzatamiz. Ijtimoiy tarmoqdagi sahifalaringiz bor, obunachilar minglab. Juda ham trendga chiqqan ko'p top videolarni ko'ryapmiz siz ijroingizdagi. Oltinboy, siz boshlagansiz mana shu sohani. Nima sabab bo'lgan bu sohaga kirib kelishingizga? Bu sabab sohaga kirib kelishimga 2017 yildan beri qivizi sohasi deyman. Qivizi, quvnoqlar va zukko'r. Ha, bojira kommunitiga chiqqanman o'sha sababli, sekin-sekin va blogerlikka o'tganman karantin sababli. Karantin sababli siz yanada kash bo'ldingiz. Da. Yaxshi. Eraligi nima sabab bo'ldi bu? Endi men akam orqali keldim. Aha. Akam chaqirdi, akam orqali keldim. Men qiziqishi bo'lgan yoshligimda, qiziqishi bo'lgan-da. Keyin rojalga ketgan qiziqishlar. Bir videoga ko'zim tushdi. Ziyodaxon Erali o'sha xonanda Munisa Rizayevaga sevgi izhor qilib, ko'rdingizmi? Ha. Munisa Rizayeva. Yo'q, ketyaptilar. Yo'yapsiz. Shunday bo'ldi bo'lsa, nima bo'ldi, qani ayting? Men Munisa opam bilan ko'rishgan orqali Sardor aka degan akam bor. O'sha orqali ko'rishdim. Xo'sh, ularga nima dedingiz? Ular qanday qarshi oldilar sizni? Yaxshi ko'rib qoldilar? Qizim. Ularning javoblari nima bo'ldi? Men ham sizni yaxshi ko'raman deb javob bergan. Aldoyim biz aylangan boramizda, o'sha aylangan boramiz, o'sha tip yugurib keladi. Mam tu qo'yaman. Mam bu yerga o'tib ketaman. Yo'q, mam bu yerda pom bor, xafa bo'larlar. Qoyligi. Sizga vazi ekanlar, Erali. Hamma qizlar sizga kelib, ha? Bitta uf qo'ying, uf qo'ying. Men ham xafa bo'laman, endi Ziyoda opangiz ham bor. Ha. Ikkita opam. Mam salom singa nima deydi? Jal qilish. Jal qilish bo'lsa, ko'zim bilan jal qilaman. Ya'ni? Jal ko'zi katta. Mana sizga chiroyli qiz. Buni ko'ngilni olmoqchisiz. Jalb qilib bo'ldilar. Bir qanaqada so'zlar bilanmi, xatti-harakatlar bilanmi bir ularni xursand qilmasak bo'lmaydi Ziyodaxonni? Imo ishoramin. Ha. Qizlarga qarab turasiz. Ha, yo'q. Qizg'anaman lekin Ziyodani. Ziyoda. Qani bo'ldi, qaramay turaman, mana qaramay turdim, qani. Faqat ko'zim. Aha. Ooo, yolla keling, bu yerga o'tirib olib ketaman. Birga olib boramiz ko'rsatib.
Bilamiz ukangizni yaqin fursatda, yaqin kunlarda o'sha jang kutyapti. Albatta jang kutyapti. Abdurazzoq bloger bilan birgalikda jang kutyapti. Xo'sh, agarda siz Erali jangda g'alaba qozonsangiz, ko'plab sovg'alarni va'da qilishib sizga. Albatta. To'g'rimi? Ya'ni ular orasida nimalar bor? Nimalarni agarda g'olib bo'lsangiz qo'lga kiritishingiz mumkin? Sovg'alar juda ham ko'p. Lekin o'zim shaxsiy. Xo'sh. Mashina. Shunaqa narsalar savdo. Uy. Sovuq qilishadi. Rostdan. Jangga tayyorgarlik qalay ketyapti o'zi? Yaxshi ketyapti. Har doim zalga chiqaman, yuguraman. Keyin lekin Xudo xolasa Abdurazzoq bilan xaz bo'lib kelganda yutsam O'zbekistonda kepaga ko'taraman. Bayrog'ini. Ha, bayrog'ini kepaga ko'taraman. Barangni ko'taradilar. Ha. Kimlar bilan tayyorgarlik ketyapti? Ya'ni ko'rdik Bahodir Jalolov bilan birgalikda ishlayotgan ekan. Bahodirsa Habib keladilar inshaalloh. Ko'rishamiz ular bilan. Habib. Erali, mana show biznes vakillaridan ham agar shunday imkoniyat paydo bo'lsa, kim bilan jangga chiqqan bo'lardingiz? O'zbekiston show biznesida bunga mos inson yo'q. Menga bor, Dilshodbek Atabekov bor. Siz ham jang qilmoqchisiz. O'shanga tashakkurardim men. Agar o'zlar rozi bo'lsa. Bugun jangchilar bilan gaplashyapmiz. Yagonalar bular. Boya dastur boshida Ziyodaxon bilan birgalikda raqsga tushish haqida gaplashgandik. Raqsga tushishni yaxshi ko'rasizmi? Qaysi taronaga raqsga tushishni yaxshi ko'rasiz? Qani, Erali aytingchi. Endi sizlardan bo'lsa, o'sha kiyman aytaman. Xohlagan musiqaga. Ha, xohlagan musiqa. Bo'ldi. Rejissorimizni iltimos qilamiz. Shohrog'idan bir musiqa bo'lsa, Erali bilan hozir Oltinboy bilan birgalikda raqsga tushmoqchimiz. Sizlarchi? Biz ham. Sizlar Ziyodaxon raqsga. Yo'q. Demak, hamma raqsga tushsin. Hamma raqsga tushamiz. Qani? Qobiliyat bor ekan. Erali ham, Oltinboyda ham. Qaysi ovqatlarni o'zingiz yeyishni juda ham yaxshi ko'rasiz? O'zbek ovqatlaridan, o'zbek ovqatlaridan. Qurigan ovqatdan? Da. Go'shtli ovqatlar. Osh. Osh. Qachon osh yediraman? Osh. Bir qo'lingizdan osh yeymiz lekin. Yo'q, yo'q. Opaga bir ichitiraman chi. Yo'q, men keta qolay. Siz o'zingizni olib bora qoling, ko'rsating. Birga ketasizmi deyman? Ketsammikan? Oho, hozir sevgisi qonlar boshlanadi. Juda ham yaxshi, sizni ko'rganimizdan xursandmiz. Tashrif uchun tashakkur, ijodingizga omad tilab qolamiz. Yangidan yangi videolarni, yangidan yangi loyihalarni sizda kutib qolamiz. Agarda niyatlar bo'ladigan bo'lsa, muxlislaringizga bemalol yo'lab qolishingiz mumkin. Yaxshi. Qani? Aka, sizdan bo'lsin aka. Sizdan bo'lsin aka. Aka, sizdan bo'lsin aka. Barcha o'zimni aziz mana asar meni muxlislarimga ham barchalaringizga salom. Hamma omad tilaymiz. Sizlarga ham alohida omon ko'rsatuvga ham juda ham katta rahmat. Chaqirganlaringiz uchun mana juda xursand bo'ldim. Ajoyib o'ylashlar, ajoyib savol javoblar, ajoyib ko'z qisishlar bo'ldi. Sizlarga alohida rahmat kattakon. Rahmat. Salomat bo'ling. Ijodingizlar davom bo'lsin. Rahmat. Rahmat. Bas hozirish bo'ldi o'sha Mirza bobo ko'rsatgan vaqt. Bo'ldi, sizni unda vaqtingizni olmaymiz. Biz hozir navbatni yong'oq sahifasiga beramiz. U yerda turli xildagi boshqa turmalarni javobini birgalikda topishga harakat qilamiz. Demak, charxlaymiz. Demak, yong'oqga marhamat.